Kegende şu Türkiye'de bir an bir tanış bilişi var bu sekiyasın. Aldanıp olmazsın. Her kıl insanlığı, şimdi hazır bir günde bile sosyal medya, bot bilen yazışı, tanışıp, bu havasılığı verilmez. Tanışkenden ki, oylası bilen tanıştırması, fakat koçada koşup yürürüşse ondan hem zor boğuruş gerekiyor. Ya şu aile kuygenlerimle hem çok iştahımız. Ama orası da bizge müracaat kuygenlerini bilgenimizde o şey internetten tanış kuygenliği yok ki o şey ortağını bir tavsiyesi bile kep kuygenliği bilemiz diye. Ede ben toprağın kulum kon bir mamam. O zaman öldürüşken vardım da işte. Tomurum kesmek canım buldum. Lekeken... Toshkentlik Nargizaxon turkiyalik Adnan Unal bilan turmush qurganiga bu yil 13 yil to'ldi. O'tgan yillar orasida juftlik 3 nafar farzand ko'rgan. Dastavval Nargizaxon Turkiyaga biroz ishlab, pul topib, yana O'zbekistonga qaytib ketish maqsadida kelgan. Biroq bo'lajak turmush o'rtog'ini uchratgandan keyin rejalari o'zgarib ketgan. Oila qurish qaroriga kelishiga esa turmush o'rtog'i Adnanbeyning birgina va'dasi sabab bo'lgan. Shunchalik ishonganmanki, menga o'sha gap bo'z yetarli bo'lgan. Men senga tog'lo bera olmayman, aytganlar shu gapni. Osmondagi oy va'da bera olmayman, faqat bu dunyoli, u dunyoli o'zimga sherik qidirib olman deganlar. Bo'ldi, men ya'ni значит o'sha paytda o'ylaganman-da, men сразу tashab qo'ymaydi. Omonatga xiyonat qilmaydi deb o'sha paytda o'sha narsa kelgan qilimga. Shu bor yo'g'i. Naqa aytgan sev qolish shunaqa bunaqa bo'lmagan. Yurib, gaplashib yurib. Nargizaxonning aytishicha, turmush o'rtog'i bilan uning o'rtasida biroz yosh farqi bor. Shu sababdan bo'lsa kerak, avval boshda kuyovning yaqinlari ularning oilaviy turmushi uzoqqa cho'zilmaydi degan gumonda bo'lishgan. Vatandoshlik uchun erga tegdi, yoshimiz farqi bor-ku. Bu 5 yildan keyin vatandoshligini oladi-da, 3 yildan keyin. Sani tashab ketadi degan. Sani nima qilsin, kambag'al bo'lsang, uying bo'lmasa nima qilsin sani deyshgan. O'shanga kim biladi? Yo'q, hozir konechno hech kim hech narsa demayapti va meni eng jahlim chiqargan narsa bilasizmi nima? Yaqinda men o'sha mashi gapni gapirgan Adnanbek qarindoshlari yaqinda yozda bolalarimni ko'rishdi-da, ko'rishmagan. Yozda qishloqqa jo'natib yuborganimda ko'rishdi-da, voy shunaqa tarbiyali bola bo'ladimi? Voy, rossa maqtashibdi. Men aytdim, men jahlli bolalarimmi dedim. Turkiyada oilaviy baxtini topgan o'zbekistonliklardan yana biri Yulduz Uznaslan bo'lib, u 18 yildan buyon turmush o'rtog'i bilan Istanbulda istiqomat qilib keladi. Yulduz Permit shirkati rahbari bo'lgan Yulduzxon xodimlari bilan birgalikda o'z yurtdoshlariga turli hujjatlarni rasmiylashtirish, xususan oila qurish masalalarida yuridik maslahat berish bilan shug'ullanib keladi. Bizaga maslahat uchun kelishadi. Bizadan yo'l ko'rsating deb kelishadi. O'zbekiston fuqarolarimiz, albatta men o'zim O'zbekiston fuqarosi, O'zbekistonning qizi bo'lganligim uchun g'ururlanaman. Avvalambor o'zbeklarimiz kelishadi, qizlarimiz kelishadi. Bu yerda oila qurganlar, oila qurmoqchi bo'lganlar. Bu masalalarda bize yordamchi bo'lamiz. O'zbekistondan olib kelinadigan hujjatlarimiz, bu yerdan bize taraflama yordam beriladigan hujjatlarimiz bor. Bularning hammasida bize yordamchi bo'lamiz. Suhbatdoshimizning aytishicha, turkiyalik bilan turmush qurish hali bu mamlakatning fuqaroligini olish degani emas. Bizani butun dunyo qatidan kelgan bo'lsa ham vatandoshlar bo'ldi. Men bugun turmush qildim, 3 yildan keyin men vatandoshman deb o'ylashadi. Yo'q.
Türkiye'de turmuş kurduyuz mu? Turmuş kurduyuzdan ki 3 yıl boyunca aile ikamet izlenir. Aile yaşayış guvahnaması alınadı. Aile yaşayış guvahnamasından 2 gün bulanı özlüğü bilmeyen halde bize de milisyoner deyimiz, bulanıyan polisleri takip etdi. Hakiki aile mi bu? Bu hakiki aile bulup yaşanmadı mı? Suruşturuladı. Yaşaş cahidigi muhutu değil, mahalladan, konu komşuladan, konu komşuladan, hamasdan suruşturuladı. Aile bulup olingan oturma izini, yaşaş guvahnaması. Mesela birinci yılı bir yıllık olsa, kegin iki yıllık olsa, kegin beş, üç yıl uzatış halinde. Beş yıllık avtomatik birilmiydi. Bizden vatandaşla aldanıp kalışmaktı. Bazı da soğukta etkenizde fiktivini aile kılışıp, bulanı oturmayızın ruhsat, yaşaş ruhsatını o gene barışkenliği de Türkiye'de eri hatını çakırdı, hücret topşırdı kendi. Mülakatke oladı. Onu alakıda bir konege, turmuş ortağını alakıda konege. Eskiden bunaqa narsalar judayam ko'p bo'lgan ekan. Hozir bu narsalarni oldi olindi. Hamma ham turmush qura olmaydi. 10 sonlikcha turmush qurilmaydi. Sharoit oson emas. Bizani ham, biz tarafdan ham hujjatlar so'ralayotgan hujjatlar. Turkiya davlati taraflama ham. Oldin nikohga boradi, ikkalovi nikohdan o'tilar. Hozir unaqa emas. Nikoh hujjatlarini rasmiylashtirish yuzasidan nazorat kuchayib ketganiga qaramay, turkiyaliklar bilan nikohlanayotgan o'zbekistonliklar soni yildan yilga ko'payib bormoqda. Turkiya statistika tashkiloti ma'lumotiga ko'ra, 2022 yilda turkiyalik kuyovlar 28571 nafar xorijlik kelin bilan nikohlanishgan. Bu o'tgan yili Turkiyadagi jami nikohlarning 5% ni tashkil etadi. Turkiyaliklarga turmushga chiqqan xorijlik kelinlar orasida 13.2% bilan suriyaliklar birinchi o'ringa, 11.1% bilan o'zbekistonliklar ikkinchi o'ringa va 8.9% bilan ozarbojonliklar uchinchi o'ringa chiqishgan. O'zbek kelinlarining turkiyalik kuyovlar bilan turmush qurishda ozarbojonliklarni ham ortda qoldirib ketgani esa ilk bora kuzatilmoqda. Turkiya o'zbekistonlik muhojir ayollar uchun Rossiya kabi eng yirik mehnat bozorlaridan biri bo'lib hisoblanadi. Ammo Rossiyadan farqli o'laroq o'zbek ayollari Turkiyada tili yaqin va dini bir bo'lgan mahalliy aholi vakillariga turmushga chiqishi ko'p kuzatiladi. Bu holatga Istanbulda ishlayotgan o'zbekistonlik muhojirlarning munosabati qanday? O'zbek ayollarining turklarga turmushga chiqishi endi baxtli bo'lsa, qayerda o'zini qulay his qilsa, o'sha yerda yashashi o'zining ixtiyori. Endi qayerda turmushga chiqishdan qat'iy nazar qonun qoidalariga, o'sha davlatning qonun qoidalariga amal qilib yashasa, yana yaxshiroq bo'ladi. Kelajakda muammolarga duch kelmasligi uchun. Hozir masalan, Turkiyada juda ko'p shunaqa farzandlari bilan Turkiyada turmushga chiqqan, farzandini ola olmayotgan yoki farzandiga hujjat qila olmayotgan, O'zbekistonga ketishda qiynalayotgan ayollarni ko'p ko'ryapman. Shuning uchun agar turmushga chiqaman desa, qonun doirasida turmushga chiqsa buni hech kim anosi yo'q. Shaxsan meni fikrim yaxshi munosabatim. Endi yomon desam noto'g'ri bo'lib qoladi. 200 dan chiqib qolaman. O'zining ixtiyorida, ota-onasi rozi bo'lsa, o'zi uchun tanlasa, hech kim majburlamasa, xohlagan davlatni fuqarosiga turmushga chiqishi mumkin. Uning ustiga, misol uchun, ruska yoki boshqa bir musulmon bo'lmagan davlat fuqarosiga turmushga chiqqandan ko'ra turk bilan oila qurgani nisbatan yaxshiroq. Agar baribir qaysir xorijiy davlatga turmushga chiqish kerak bo'lsa, Turkiya fuqarosiga turmushga chiqqan nisbatan yaxshiroq. Ham musulmon davlat, odamlari musulmon, bizga urf-odatlari ham yaqinroq. Ha, yaxshi. Hammani o'ziga ko'ra sechimi, o'zi sechadi, o'zi tanlaydi hayot yo'ldoshini. Mana ko'chalarda buzuq bo'lib yurgan ayollardan ming marta yaxshi. Teksin, erga teksin, mingtaniki bo'lgandan bir kishiniki bo'lsin, yashasin. Men munosabatim shunday. Ko'chada yurgan ayollarga nafrat qilaman, qarshiman. Teksin turklarga tegib yashasin, bir kishiniki bo'lib yashayversin bemalol. Erkaklar ham kuchi yetsa olsin turk ayollarni.
qarşıman yaxşı emas. O'zbekiston sabab O'zbekiston yaxşı. Bolalarimiz bor, xo'jalarimiz bor, uyimizga, mamlakatimizga. Men qarşıman. İstanbul ko'chalaridagi ayrim suhbatdoshlarimizning o'zbekistonlik kelinlar bilan turkiyalik kuyovlar o'rtasida oila qurishiga qarshi chiqishlariga bu mamlakatda so'nggi paytlarda kuzatilayotgan ayrim ko'ngilsiz hodisalar turtki bo'lgan bo'lsa ajab emas. Shunday ko'rinishlardan biri dekabr oyining 1-yarmida Star TV orqali yoyilanadigan qaytadan boshlasak dasturining bir necha sonida namoyish etildi. Mazkur ko'rsatuvlarda Robiya Gökçe va Barno Çelik ismli ayollar Turkiyaning Sparta, Burdur, Afyon va Denizli viloyatlarida istiqomat qiladigan turkiyalik kuyovlarga 3000 dollardan 10000 dollargacha pul evaziga O'zbekistondan kelin topib bergani aytilgan. Olmuş, sizde hiçbir şey olmamış. Hidayi Bey'le de bir... Korsatuda iştirak etken jabrlanuvchi kuyovlarının iddialariga ko'ra, bu ayollar topib bergan kelinlar Turkiyaga kelganlardan keyin turmush qurgan kishining uyida bir necha kundan bir necha oygacha yashab, keyin o'zlariga hadiya qilingan qimmatbaho buyumlarni olib qochib ketishgan. Programımızda kaçak yabancı gelinler dosyasını açtığımız... Kuyovlarning ayrimlari O'zbekistonning asosan Farg'ona vodiysidagi viloyatlardan kelgan kelinlar o'zlariga bokira qizlar o'laroq taqdim etilgani, biroq Robiya va Barno ularni bu va boshqa masalalarda aldab kelganini iddao qilishgan. Shu anda jonli bog'lantida Shu bilan birga ular O'zbekistondan kelgan kelinlarning hammasiga ham e'tirozlari yo'qligini aytishib, bu e'tirozlar asosan o'zlariga qalliq topib berganlarga qaratilganini, bu ayollar O'zbekistonlik kelinlarni ham qop-qop va'da bilan aldagan bo'lishlari mumkinligini urg'ulashgan. Bu pul ne deya, ya'ni o'zbekcha konuştum. Ayni paytda teledasturda ishtirok etgan Robiya Ortiqova ismli o'zbekistonlik ayol turkiyalik kuyovning uyida g'ayri-insoniy muomalaga duch kelganini, kuyov bo'lmuş uyga muttasil ichib kelib uni kaltaklaganini, ko'pincha och nahor qolganini, O'zbekistondagi yaqinlari bilan telefonda gaplashib olish singari iltimoslari ham erining jinsiy istaklarini qondirgandan keyingina bajarilgandan shikoyat qilgan. Sarxush kelyapti. Döviyordu. Turkiyalik jurnalistlarga yuzini ko'rsatmagan holda intervyu bergan boshqa bir o'zbekistonlik kelin esa dasturda ismi zikr etilgan Barno ismli ayol turkiyalik erkaklarga kelin sotish biznesini yaxshigina yo'lga qo'yib olganini iddao qilgan. Yenidan boshlasak dasturiga jonli yoyinda bog'langan Barno Çelik esa bu iddolarni rad etgan va yoshlarni faqat ezgu niyat bilan tanishtirganini aytgan. Mahkamaga girdim, uchundan da beraat chiqdim, suchim olmadi uchun. Dastur davomida O'zbekistondan kelin topib berish bahonasida aldangan turkiyalik kuyovlar 1-2 yoki 10lab emas, balki 100lab ekani aniqlangan. Jabrlanuvchilar kelin bo'lmuş qiz juvonlar ularga O'zbekistonda nochor sharoitda yashagan bechoralar o'laroq tanitilgani, bu ayollarga uylanish savob sifatida talqin etilganini da'vo qilishgan. Provardida bir necha ko'rsatuvdan so'ng Turkiya kuch ishlatar tuzilmalari tovlamachilikda gumonlanayotgan Robiya Gökçe va Barno Çelik'ni qo'lga olishgan. Ular prokuror tomonidan so'roq qilingan. Olmakla suçlanan Rabia'nın gözaltı kararının aynı paytda hibsda tutib turilgan bu ayollar ishlari bo'yicha tergov davom etmoqda. Ozodlik bu mavzuga keyinroq yana qaytish niyatida. Yenidan boshlasak dasturida aytilgan sxemaga o'xshash yo'l bilan turkiyalik kuyovga turmushga uzatilgan ayollardan biri asli andijonlik Gulnozadir. Ozodlik bilan suhbatda u Turkiyaga kelishdan maqsadi ishlab pul topish bo'lganini aytdi. Gulnozaning bu maqsadidan xabar topgan qo'shnisi unga bir taklif bergan.
Türkiye'de bir tanışım var dedi. Manna kattan kutorda karzı var dedi. Pulum birme yaptı. Ulan iş kirayaka. Kıstop olmayanmaz dedi. Diyordu ki, manma kıbir olayman de. Ma erkeğe gitmeyi ama erkeğe gitmeyi bacarı çıkan bulsam. Ma işler şuçun bol muhçum. Erkeğe iş şuçun bas. Erkeğe gitmeyi bulsam. Şey dedim, erkeğe gireman dedim. Dedim ki, sen erkeğe gitmeyi sen dedi. Aeroporttan orta oyunda oldu ki, kitiyle sen dedi. Şöyle ha kopun da maalesef oradan bir yer ama dedim lakin yaplaşmayamam dedim ama sen ki yaplaşmaysan dedim ama sen WhatsApp'tan telefon kullanman dedi. Grup yapıp durup telefon kullanmadı. O şu payette saat telefonda olasan o kurunmaysanam yapırmaysanam dedi. Hop dedim manga telefon kıldı. Hakikaten telefonda yaplaştı. Türkçe yaplaştı hamaları. Onun için de hali ki boleyen bor. Türk boleyen bor. Anca yaplaştı. Uçtu telefon. Uçkandan ki bir haftadan kiyen pasportum çıktı. De, manga pasportinin resmini korsat, pasportinin resmini manga taşlasak, bilet kestiraman dedi. Bilet kestirdi. De, kiyen kildi. Gülnoza'nın ayçiçi, Türkiye'deki ayolinin uyuge borgandan kiyen, onun pasportu aldov yolu bilen olup koyulgen. Karamalin yeti borganımızdan ki, haliga hatun uyuda iki kun turdum. Hakikaten iki kun vada kılıngan, iki kun ottu. Ve pasportumu alıp koydu borgen günüm. Pasportumu verip dur dedi. ID kart tamam uzun bulan idi. Onda kok pasport dedik ID kartta korma kendim ma. Bir tek oraya dedi. Daşı kül bulut ma Uzbekistan'a borgenim yok ma dedi. Diyordu bana kuryeri indi birdim. Zagran pasportum içindeydi. İki tasını kurdu. Kekin birmadı. Alıp koydu dedi. Sorusam birmayma dedi. Belki seni erge birişken, seni sotu oruşken dedi. Üstüne katta pul oruşken dedi. Gitmeysen dedi. Suhbatdoshimizning aytishicha, Turkiyaga sotib yuborilganini bilgandan keyin u hatto o'zini o'ldirmoqchi ham bo'lgan. 2 kundan keyin qon topshirgani bordik Burdur degan shaharga. Qon topshirdik edan. Tibbiy ko'rik hamma narsasidan o'tdik. O'tganimizdan keyin siz so'ramadingizmi nimaga menga? Menman qon. Aytdim, men to'plon qildim, qon bermayman. O'zimni o'ldirishgan bordim deb shu. Tomirim kesmoqchiman bo'ldim, lekin keyin anaqa keskan narsa topolmadim. Bir farzandning onasi bo'lgan Gulnozaga ko'ra, O'zbekistonda bo'lgan paytda u haqida turmushga chiqmagan, farzandi yo'q qabilida hujjat rasmiylashtirilgan. Namanganning Chorsusidagi davlat xizmatlari markazi muhri qo'yilgan bu hujjat keyinchalik turkchaga tarjima qilinib, apostillangan. Gulnoza Turkiyada nikoh idorasiga olib borilgan paytda ham hujjatlarga qo'l qo'yishga majburlangan. Xullas, menda apostol qog'oz bor, qon topshirgan videosi bor, hammasi men qaynonimga tashlayman dedi. Borang bunga ko'rsatmaydigan qildirib qo'yaman, bolang bermaydigan qildirib qo'yaman deb menga shart qo'ydi. Qaynonaning Telegramiga hammasini tashlab beraman. Bolani senga olib qo'yadi, onalikda mahrum qildirib beradi, erga tekkaningni, qon topshirganingni. Turkiyaga ishlash uchun emas, erga tegish maqsadida kelganingda hamma narsasini men qonunga dokazat qilib beraman deb menga shantaj qilibdi. Qo'rqdim, rostdan qo'rqdim, chunki qizim meni borlig'im, ertaga qizimni yo'qotib qo'yishdan qo'rqaman. Keyin edi shantaj qilgandan keyin majbur qo'l qo'ydim haligi narsaga. Gulnozaning so'zlariga ko'ra, sobiq qaynonasi uning Turkiyaga ketayotganidan xabar topgandan keyin nevarasini olib qolishga rozi bo'lgan. Shantajlar ortidan qizini ko'ra olmay qolish istiqboldan qo'rqqan Gulnoza hujjatlarga qo'l qo'yib bergan. Nikohdan o'tgandan keyin u kiyovga senga o'rganib olgunimcha menga 10 kuncha yaqinlashmay tur deya iltimos qilgan va pasport qolgan taqdirda ham telefonini qaytarib berishni so'ragan. Keyingi kunlarda o'zining 3000 dollarga pullangandan xabar topgan Gulnoza telefonini qo'lga kiritishi bilan Turkiyadagi bir qarindoshiga qo'ng'iroq qilgan va ular yordamida Istanbuldagi o'zbek xotin-qizlar huquqlarini himoya qilish jamiyati vakillari bilan bog'lanishga muvaffaq bo'lgan. Oqibatda jamiyat xodimlari jandarmalar ko'magi bilan Gulnozani Denizli viloyatidagi oila asoratidan qutqarib olishgan.
O'zbek xotin-qizlari huquqlarini himoya qilish jamiyati rahbari Ozoda Islomovaning aytishicha, tuzilgandan buyon o'tgan 2 yildan ko'proq vaqt mobaynida jamiyat 3,5 mingdan ziyod ayolga huquqiy, psixologik, ijtimoiy, ma'naviy va moddiy tomondan yordam bergan. Afsuski, shunday holatlar ham bor, bilar bilmas tavsiyalar orqali kimnidir tavsiyasiga ko'ra tanimagan, bilmagan insonga yoki internetdan tanishgan holatda turmush qurib, bir-birini tanimasdan o'zi birinchi oydan nizola chiqa boshladigan shunaqa oilalar ham bor. Albatta uchrab turadi, bu hamma joyda bor. Bir-birini tanishgacha bilasiz, baribir oila qurgandan keyin zamon kerak. Ular bir-birini tanimagan, bilmagan, faqat kimnidir tavsiyasiga ko'ra kelib turmush qurib, tilimiz boshqa, baribir huquqlarimiz boshqa. Buni o'rganguncha zamon kerak bo'ladi, ammo u zamonga kimnidir sabri yetadi, ammo kimnidir sabri yetmaydi. Bu holatlarda biz tushuntirish harakat qilamiz, imkon qadar oilani asrab qolish tarafdorimiz. Ammo juda bir siz aytgandek shiddatli holatlar bo'lsa, albatta qizlimizni o'sha huquqini himoya qilamiz. To'laqonli himoya qilinadi va vatanga yuboriladi. Ozoda Islomova o'zbekistonlik ayollarga o'zlarini Turkiyaga yo'llayotgan firibgarlar va'dalariga ishonib qolmaslikni, turmush qurish niyatida kelayotganlarga esa dastavval Turkiyadagi bo'lajak turmush o'rtog'ining fe'li va shart-sharoitini obdon o'rganib chiqishni tavsiya qiladi. 20 yoshli bir qizimiz o'rtog'ini, ya'ni bir qo'shni o'rtog'ini tavsiyasiga ko'ra Turkiyaga yaxshi bir oila qurib, chiroyli hayot yashaysan degan bir orzu-havaslar bilan uchib kelgan qizimiz, ammo juda boshqa bir viloyatda mol boqish uchun olib kelingan qiz, u holatni, u sharoitni ko'rib, u yerda yashamasligini bilib, u yerdan qutqarishimiz so'rab murojaat qildi. Bu sharoitda u qizimiz yashamasligi, mol boqa olmasligi va juda katta-katta yerlari bor ekan, o'sha yerlarda ishlamasligini aytib murojaat qildi va u yerdan qutqarishimizni so'rab murojaat qildi. Ammo so'raganimizda rasmiy nikohi bor. Bu holatda qanday biz yordam bera olamiz? Faqatgina o'sha Turkiyaning ichki ishlar bilan birgalikda bog'lanib, bu qizimizni o'sha holatdan olib chiqib, ikki taraf o'rganilgandan keyin unga bir anaqa chora bo'ldik, yordam berdik bu holatda. Turkiyaga kelgan yoki kelmoqchi bo'lgan o'zbek ayollarining mahalliy aholi vakillariga turmushga chiqishga undayotgan sabablardan yana biri oxirgi 2 yil ichida bu mamlakatda xorijliklar, xususan o'zbekistonliklar uchun iqomat izni, ya'ni yashash uchun ruxsatnoma olish o'ta qiyin bo'lib ketgani bilan bog'liqdir. Iqomat izni yoki fuqarolik olish maqsadida xorijliklarning turkiyaliklar bilan soxta nikoh qurish holati ko'paygani turk rasmiylarini ham jiddiy tashvishga sola boshlagan. Bunday holatlarni aniqlash maqsadida mas'ullar tomonidan turli reydlar va tekshiruvlar o'tkazilmoqda. Bu kabi amaliyotlarning so'nggilaridan biri 28 noyabr kuni Istanbul politsiyasi tomonidan o'tkazilgan bo'lib, amaliyot davomida 11 nafar gumonlanuvchi qo'lga olingan. Ular orasida nikoh idorasi mulozimlari, vositachilar, yuridik maslahat shirkatlari xodimlari va tarjimonlar borligi aytilgan. Muayyan haq evaziga xorijliklar bilan turkiyaliklar o'rtasida soxta nikoh tuzilishiga bosh qo'shgani aytilayotgan bu shaxslarning ofislarda o'tkazilgan tintuvlarda rasmiy ma'lumotlarga ko'ra 2270 yevro, 1440 dollar, 930 funt sterling va 80 ming turk lirasi miqdorida naqd pul topilgan. Yıldız Permit huquqiy maslahat shirkati rahbari Yulduz Uzunaslan ham o'zbekistonliklarni turkiyaliklar bilan qurilgan soxta nikoh olib kelishi mumkin bo'lgan salbiy oqibatlardan ogohlantiradi. Bu fiktivni zaks degan masalaga qo'shilmayman. Kirishmasin bu muammolarga. Bu soxtakorlik deydi Turkiyada.
Bitta siz Turkiyada soxtakorlik bilan yo'qolandingizmi? Soxta ish bilan yo'qolandingizmi? Sizni umr bo'yi kirish hisob uygulanadi. Umr bo'yi Turkiya olmaslikka haqqi bor. Bularga ular u bu ishni qilganiga ko'ra statsiyalar qo'yiladi. Polligida deylim o'tirma izinligi bor, yashash haqqi bor. Masalan, u turistik bo'lib kelishdi. 2 yil oldin berilmayapti. Shu 1,5 yildan beri berilmayapti. Oldin olganlar uzatma qilyapti. Endi mana o'tirma izinimi bermasa deb aldanib qolib fiktivni evliliklar qilayotganlar bo'lsa, ertaga buni qilishadi. Oila bo'lib oladi, uni kontrolga kelishadi, tekshirib kelishadi. Hamma joydan tekshiradi. O'z zamon bu narsalar yolg'onligi chiqib kelsa, bizani aldanib qolgan ayollarimizga bo'ladi. Endi bitta men bitta ayollarni tavsiya eta olmayman, erkaklarimiz ham bor. Erkaklar ham turk vatandoshi bilan oila qurishi mumkin. Ayollarimizga turklar ham borib O'zbekistonda uylanishi mumkin. Hamma joyi sharti qonuni bir xil. Turkiyadagi kelinlar turmushni o'rganish chog'ida suhbatlashganimiz o'zbek ayollarining aksariyati hamjinslariga bu mamlakatda o'z baxtini topishga urinib ko'rishdan oldin 7 o'lchab 1 kesishni tavsiya qilishdi. Ularga ko'ra, dunyoning boshqa mamlakatlarida bo'lgani kabi, Turkiyada ham ertaklardagi oq otli shahzodani topish mahol va bu mamlakatga oila qurish maqsadida kelayotgan o'zbek qiz-juvonlari eng kamida bo'lajak eri bilan turmush aravasini birgalikda tortish, hayotning achchiq chuchugini birgalikda totishga hozir bo'lishlari kerak. Men har doim qizlarni o'qish tarafdoriman. Albatta o'qilsin, chunki buni bloklarimda ham ko'p gapirganman. Erga tegandan keyin ertasi kun eri o'lib qolganlar bor, misol uchun-da. Shunaqasi ham yozgan menga bitta qiz. Turmush qurganman, 2 kundan keyin mashinam urib ketgan, homilador bo'lgan. Shunaqa qilib nima qilishni bilmay qolganman, o'qimaganman. U bu. O'shaning uchun har doim aytaman, o'qilsin, ertasi kuni emas, endi kim biladi, hayot davomida kim biladi, kasal bo'lib qolsa-chi? Hech kim hech narsani garantiyasi yo'q. Nari borsa ajrashsa, o'zini oyoqqa turib olish uchun qanaqadir kasb hunari bo'lsa yomonmi? Buni orqasida, конечно, otali turish kerak. O'qib nimani qilib berasan? O'qib nimani olib berarding? Degan juda ham johillik bu. Kim biladi qaysi davrdan qolib ketgan narsa-da. O'shaning uchun men qizlarimni ham hozirdan o'qitibman, Xudoga shukr. Har doim ayol kishi avval Allohga, keyin o'ziga suyanishi kerak. Eri topgani albatta yaxshi. Men ham xohlardim. No, masalan, men aytaman, Adnan bey, men turmushga chiqqan paytimdagi moddiy ahvollari zo'r bo'lmagan. Biz shu kunga kelgan bo'lsak, hozir Xudoga shukr, alhamdulillah yaxshi moddiy durumimiz. Men turmushga chiqqan paytimda juda ham yomon edi. Rus klassigi Lev Tolstoy Anna Karenina romanining debochasida baxtiyor oilalarning hammasi bir-biriga o'xshaydi. Baxtsiz oilalarning har biri esa o'zicha baxtsizdir deb yozgandi. Turkiyada oilaviy baxtini topgan o'zbek kelinlarining ko'pi bir-biriga mengzagan baxtiyor oila qurish uchun o'z hamjinslariga kerakli ashyolardan tashqari safar xaltasiga ozroq ilm-hunar, ozroq sabr va qiyinchiliklarni yengib o'tishga yetgulik matonat ham solib kelishni tavsiya qilishdi.